Moskvadagi terrorchilik aktiga Oq uy rasmiysi Jon Kirbi munosabat bildirib, uni dahshatli hujum deb atagan. Biroq AQSh bu teraktga tayyorgarlik ko'rilgani haqida axborotga ega bo'lmagani, shuningdek, Oq uy Ukraina davlati yoki ukrainaliklar Moskvadagi teraktga aloqadorligi borasida biror belgi ko'rmayotgani haqida bayonot berdi. Bu bayonot Rossiya Tashqi ishlar vazirligi vakili Mariya Zaxarovaning keskin reaksiya bildirishiga sabab bo'ldi. Oq uy Moskvadagi teraktga ukrainlarning aloqasi borligiga biror belgi ko'rmayotganini ta'kidladi. Qanday asosga ko'ra Washingtondagi rasmiy shaxslar fojia o'zining avj pallasiga chiqqanida kimningdir aloqador emasligi to'g'risida xulosa chiqarishmoqda. Agar AQShda bu borada ishonchli ma'lumotlar bo'lsa, ularni zudlik bilan Rossiya tomoniga uzatish kerak. Agar bunday ma'lumotlar bo'lmasa, Oq uy kimgadir indulgensiya berishga haqli emas. Rossiya rahbariyati ta'kidlaganidek, barcha aloqador shaxslarni tegishli organlar aniqlashtiradi deb yozgan Mariya Zaxarova. Rossiya Federatsiyasi Xavfsizlik Kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev agar teraktni Ukraina tomoni uyushtirgan bo'lsa, qonga qon bilan javob berilishi kerakligini yozdi. Agar bu terrorchilar Kiyev rejimiga aloqadorligi aniqlansa, ularga va ularning g'oyaviy ilhomlantiruvchilariga boshqacha munosabatda bo'lish imkonsiz. Ularning barchasi topilib, terrorchilar sifatida shafqatsizlik bilan yo'q qilinishi kerak. Jumladan bunday qattiqlikni uyushtirgan davlatning rasmiy shaxslari bilan qo'shib, qonga qon deb yozgan Medvedev. Ukraina tomoni ham bu teraktga aloqador emasligi haqida bayonot berdi. Ukraina prezidentining ofisi rahbari Andrey Yermakning matbuot kotibi sodir bo'lgan voqealarda Rossiya maxsus xizmatlarining qo'li ko'rinayotganini ta'kidlagan. Ukraina bosh razvedka boshqarmasining harbiy razvedka vakili Andrey Yusuf esa teraktni Putin rejimining provokatsiyasi deb atagan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ham fojia oqibatida o'nlab begunoh insonlar qurbon bo'lgani munosabati bilan Rossiya prezidenti Vladimir Putinga ta'ziya yo'lladi. Tashqi ishlar vazirligi sodir etilgan teraktni keskin qoraladi. O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi hodisa oqibatida jabrlanganlar orasida O'zbekiston fuqarolari yo'qligi, bu haqda elchixonaga ma'lumot kelib tushmaganini ma'lum qildi. O'zbekiston fuqarolarini xotirjamlikka va xavfsizlik choralariga rioya qilishga chaqiramiz, deyiladi bayonotda. Fuqarolardan zarur hollarda O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi konsullik bo'limining kol markaziga qo'ng'iroq qilish so'ralgan. Hodisadan biroz o'tib terroristlar foydalangani gumon qilingan davlat raqami Belarusga tegishli bo'lgan mikroavtobus tasviri paydo bo'ldi. Yana ularga tegishli oq tusli Renault sedanini topish uchun hozir Moskva va qo'shni oblastlarda qidiruv e'lon qilingan. Shuningdek, tarmoqlarda otishmaga aloqador bo'lishi mumkin bo'lgan erkaklarning kuzatuv kamerasidan olingan fotosuratlari ham paydo bo'ldi. Moskva oblasti sog'liqni saqlash boshqarmasi hozircha terakt davomida turli darajada tan jarohati olgan 146 nafar jabrlanuvchining ro'yxatini e'lon qildi.